sherigim bilan bir joyda ishladik sherigim u joydan bir narsani o'g'irlab sotib yubordi menga kerak emas desam ham kartamga pul tashlab qo'ydi nima qilsam to'g'ri bo'ladi bu pulning haromligini bilaman lekin uni biror joyga sadaqa sifatida bersam bo'ladimi bismillah ahamdulillah vasalotu vasalam ala rasullah bunday holatda o'zi mana o'zizham aytib turibsiz buni haromligini bilaman deb bu birovni haqqi bo'lgan narsa bu egasiga qaytarilishi shart agar ishlaydigan joydan olgan bo'lsangiz demak siz egasi kimligini bilasiz va qaytarish imkoniyatingiz bor albatta egasiga qanday yo'l bilan bo'lsa ham qaytarishingiz kerak uni sadaqa qilib yuborish degan birovni narsasni sadaqa qilib yuborish bo'lmaydi birovni narsasi albatta o'ziga berish kerak qachon sadaqa qilinadi egasini topolmasangiz egasiga qaytarishni imkoni bo'lmasa egasi kimligini bilmasangiz o'shanda egasini nomidan deb sadaqa qilib yuborsa bo'ladi masalan xuddi topildiqlarga o'xshagan şey yani, luqata deyiladi yo'ldan top olingan yani, ko'chadan topa olingan narsalar egasini topolmagandan keyin o'sha egasini şey, nomidan deb sadaqa qilib yuborsa bo'ladi lekin bu yerda hozir egasi ma'lum kimligini bilasiz albatta bu yerda o'sha egasiga bir yo'lini qilib ya'ni hijolat bo'lmaydigan bo'lib albatta siz ham va egasi ham masalan bir o'rtalari buzilmaydigan qilib turib bir yo'lini qilib qaytarishingiz şey kerak bo'ladi allohu alam